Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Homilador ayol necha marta skrining tekshiruvidan o'tishi kerak? Normal rivojlanayotgan homiladorlikda homila skriningi 4 marta o'tkaziladi. Homiladorlik aniqlanganidan keyin 5-chi haftasidan 7-chi haftasigacha. Bunda homila qopchasi bachadonga tushganmi yoki turba yo'lidami yoki tuxumdanmi shular ko'riladi. Homila qopchasining ichida homila mavjudmi? Shuni ham ko'rib o'tish kerak. Transabdominal ko'ringanda homila qopchasi, homila yurak urishi ko'rinmoqda. Transvaginalni ko'rilganda tiniqroq homila qopchasi, homila yurak urishi ko'rinyapti. Bu yerda esa homila qopchasi ichida homila yo'q holati. Anembraniya kuzatilyapti. Keyingi tekshiruv homiladorlikni 10-chi haftasidan 12-chi haftasigacha bo'lgan muddatda o'tkaziladi. Bunda homila qo'l oyoqlar harakati, yurak urishi, homila bo'yin sohasidagi suyuqlik miqdori o'lchanadi. Bunda homilaning xromosom kasalliklarga moyilligi bor yoki yo'qligi tekshiriladi. Bundan tashqari bosh suyagi bormi? Uning ichida miya rivojlanyaptimi? Bosh miya ichida suyuqlik miqdori me'yoridami? Shularni ham ko'rib o'tish darkor. 3-chi skrining tekshiruvimiz esa homiladorlikning 16-chi haftasidan 20-chi haftasigacha bo'lgan muddatda o'tkaziladi. Bunda organlar paydo bo'lganligi, normal holatda joylashgani, yurak kameralari va klapanlari holati, yurak urishlari soni Doppler rejimida ko'riladi. Burun lab uchburchagi hosil bo'lgani, qo'llaridagi barmoqchalar va oyoqlarining barmoqlari tekshirib o'tiladi. Umurtqa pog'onasi va bo'yin sohasidan kindik o'qiga o'ralish bor yoki yo'qligi ko'riladi. Yo'ldoshning qayerda joylashgani, homila suvi baholanadi. Homila vazni me'yorida ekanligi aniqlanadi. So'nggi skrining tekshiruvimiz esa 33 haftadan to 38 haftagacha bo'lgan muddatda o'tkaziladi. Homila kichik chanoq bo'shlig'iga qaysi tomoni bilan suqilganligi aniqlanadi. Boshi bilanmi? Yoki dumbachasi bilanmi? Yoki yon tomoni bilanmi? Shular ko'riladi. Bo'yin sohasida kindik o'qiga o'ralish bormi yoki yo'q? Shular tekshiriladi. Kindik tizimchasidagi qon tomirlarida qon aylanishi, homilani kislorodga bo'lgan ehtiyoji ko'rib o'tiladi. Bundan tashqari homilador ayolda turli xil og'riqlar, qonli ajralmalar kelganda bemalol o'zi tekshiruvdan o'tishlari mumkin. Biror bir virusli xastalikdan kelgan ham o'zi tekshiruvdan o'tish tavsiya qilinadi. Omon bo'ling azizlar.